Assalomu alaykum, futbol ixlos mantara e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Azar hali singan yo'q. Realda o'zini ko'rsata olmagan Eden Azar hali yuqori saviyada o'ynashga qodir. Har holda kelajagi yo'q deb qaralayotgan belgiyalik futbolchining xaridorlari ko'payib borayotgani shundan dalolat bermoqda. Todo Fichasis nashrining xabar berishicha, yoshi 30 dan o'tganiga qaramay, Azar Germaniya, Italiya va Angliya yuqori divizionlarida faoliyatini davom ettirishi mumkin. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, unga Borussiya da, Milan, Newcastle va West Ham kabi klublar shartnoma berishga tayyor. Real xo'jayinlari ham katta maosh oluvchi futbolchidan tezroq qutilmoqchi. Chunki qirollik klubi yozda o'z tarkibiga Kylian Mbappe va Erling Haalandni qo'shib olishga urinyapti. Agar yangi avlod vakillari keladigan bo'lsa, o'z ishini uddalay olmayotgan Azarga Madrid klubida non qolmaydi. Azar joriy mavsumda 15 marta maydonga tushib, bitta gol urdi xolos. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Borussiya Dortmund Haaland uchun bomba shartnoma taklif qilmoqchi. Dortmundning Borussiya klubi rahbarlari Norvegiyalik futbolchi Erling Haalandni jamoada olib qolish uchun bor kuchlarini ishga solishmoqchi. Todo Fichasis nashrining ma'lum qilishicha, asalarlar futbolchining maoshini jiddiy ravishda oshirishga tayyor. Nemis klubi Erlingga yiliga rekord darajadagi 16 million euro taklif qilishni rejalashtirmoqda. Borussiya tarixida hech bir futbolchi bunday pulni olmagan. Haalandga Yevropaning bir qancha gigantlari da'vogarlik qilmoqda. Real, Barcelona, Bavariya va Manchester City Norvegiyalik futbolchini jamoasiga taklif qilmoqchi. Gigantlar yozgi transferlar oynasida hujumchi uchun ov uyushtirishni rejalashtirmoqda. 21 yoshli hujumchi joriy mavsumda 11 ta o'yinda 13 ta gol urdi. Manba: Dembele yangi jamoasi bilan allaqachon kelishuvga erishib bo'lgan. Xabar qilinishicha, Usmon Dembele yozda PSG tarkibiga borib qo'shilish bo'yicha shartnoma oldidan kelishuvga erishgan. Kataloniya nashri El Nacional xabariga ko'ra, Usmon Dembele yozgi transferlar oynasida PSG'ga o'tishga yaqin turibdi. Barcelona bilan yangi shartnoma bo'yicha kelishuvga erisha olmagan Usmon yozda erkin agent sifatida parijliklar safiga borib qo'shilmoqchi. Usmon Dembele Barcelona tarkibiga 2017-yilning avgustida kelib qo'shilgan edi. Neymarning o'rinbosari sifatida ko'rilgan fransuz yakunda ko'plab jarohatlar tufayli o'ziga bildirilgan ishonchni oqlay olmadi. PSG klubi esa futbolchini yozda katta ehtimol bilan jamoadan ketadigan Mbappening o'rniga olib kelishni maqsad qilgan. Messi PSG'ni tark etish haqida o'ylamoqda. PSG hujumchisi Lionel Messi kelasi yozda klubini o'zgartirishi mumkin. Bu ma'lumot Elchining Gito telekanali tomonidan tarqatildi. Manba ko'ra, Messi AQShga ko'chib o'tish haqida jiddiy o'ylamoqda. Leoga MLS Shimoliy Amerika Ligasi Inter Miami'dan taklif bor. Qo'shimcha qilamizki, Messining qaroriga uning yaqin do'sti Luis Suaresning Atletico Madrid bilan shartnoma tugash arafasida turgani Inter Miami'ga o'tmoqchiligiga ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. Barcelona PSG'dan Draxlerni sotib olmoqchi. PSG'ning hujumkor yarim himoyasi Julian Draxler kelasi yozda o'z klubini o'zgartirishi mumkin. Barcelona 28 yoshli germaniyalik playmakerning xizmatlariga qiziqish bildirmoqda deb xabar beradi El Nacional. Manba ko'ra, kelishuv 15 million euroni tashkil qilishi mumkin. PSG Draxlerning ketishiga xalaqit bermoqchi emas, chunki jamoa murabbiylari shtabi uni asosiy tarkibning asosiy futbol sifatida ko'rmaydi. Biroq Barcelona ish haqqini to'lashdan keyin bir qator yaxshilanishlarni amalga oshirmoqchi. Julian Kataloniya klubi uchun ustuvor variantlardan biri. Gareth Bale Southamptonga qaytishi mumkin. Madridning Real klubi hujumchisi Gareth Bale Angliya Premier Ligasiga qaytishi mumkin. Futbolchi faoliyatini boshida o'ynagan Southampton Wales futbolchining xizmatlariga qiziqish bildirmoqda deb xabar beradi El Nacional.
Manba ko'ra Bell o'zi tarbiyalovchisi bo'lgan Southgate'ga qaytishga qarshi emas. Garetting Real bilan shartnomasi 2022-yilning yozda yakuniga yetadi. Qirollik klubi Uelsik hujumchi bilan hamkorlikni uzaytirmoqchi emas. Joriy mavsumda Bell Ispaniya chempionatida Real safida 3ta o'yinda maydonga tushdi va 1ta gol urdi. Transfer Market portali 32 yoshli futbolchini 5 million yevroga baholamoqda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziq bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.